Ochilmayapti. Mana, kiraverish. Yana kitoblar. Yana esdaliklar. Mana, kiraverish. Mana bizni xonamiz. Azoda xonim tayyorlanyapti ketishga. Bugun, Xudo xohlasa, soat 14 gacha o'qish. Mana bu narsalarni taxlab qo'ydim. Mana, solib qo'ydim. Chemodonlarni taxlab, soat 14 gacha o'qish, keyin mana oyijonisini rasmini portret qilib qo'yibdi. Mana. Mana tashqarida bu tomondan ko'rinish. Ya, bu nimaga vaqt nimasi zo'rda. Bu yoq tualet. Mana bu yoq tualet. Biz o'qishga shoshayapmiz, shunga hammasini kitobga qarangda, menga alam qilib, nima, mani havasim tortgani bu kitoblar. Qayerga kirsam, kitob. Mana o'zini xonasi. Mana xonasini ichi. Mana oynalarni ochib ketaverar ekan. Mana toza havo. Endi bu yoqqa kirsangiz, mana vanna. Vannaga qarang. Vannada ham gul. Mana постель lar. Mana bo'ynadigan joyi shu yerda. Mana баня ga qarangda. Bemalol ko'zingizni kattalashtirib ko'rishingiz mumkin. Mana vannani ichi. Mana мусор tashlaydigan idishi. Ketyapmiz. Kechga qolyapmiz. Xayrli kun, azizlarim, barchangizga. Yaxshi dam oling. Maroqli kun. Bizga ham, bizni ham duo qilib turing. Sen non yeysanmi? Non. Non. Oz solarsan. Ozmi? Oz bo'lsa, yana qaytarib solamiz. Palov pishirdik, ena. Ena qadar ustoz pishirdi palovni. Mehr bilan tayyorlab. Go'shtlarni qo'ying, yerdan ko'rsatib. Vous voulez que je mette de l'eau chaude dedans? Oui. Nyuga ina yotibdi. Nyuga. Nyuga, xo'sh. Bugun ketamiz biza. 100 grammes de la viande. Parce que la viande donne autre saveur très bonne pour le palao. Oui, mais moi je suis végétarienne, ça, alors la viande. Ah oui. Non, chez nous, très vite. Non. Voilà, comme ça. Ah, il faut Il pas ne mélanger, peut pas pardon. manger. Faut.